Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan qalbaki xorijiy valyutalarni mamlakatimizga olib kirish va muomalaga kiritishga qarshi tezkor tadbirlar o'tkazildi. Jumladan Andijon va Namangan viloyatlarida 50 dollarlik qalbaki kupyuralarni muomalaga kiritishga uringan shaxslar qo'lga olindi. Xususan Andijon shahrining yangi bozor hududida joylashgan savdo majmuasiga 4 nafar fuqaro kelib, narxi 1100 AQSh dollari bo'lgan iPhone 12 rusumli uyali aloqa telefon apparatining 9 donasini 9900 AQSh dollariga sotib olmoqchi bo'ladi va sotuvchiga kelishilgan pul mablag'ini berishadi. Biroq sotuvchi ular bergan xorijiy valyuta soxta ekanligini aytib, pullarni qaytarib beradi. Qalbaki dollarni o'tkazish bo'yicha xilalari ish bermagan to'rtovlon endi pullarni arzonroq narxda haqiqiy valyutaga almashtirish uchun Toshkent shahri tomon yo'lga chiqishadi. Davlat xavfsizlik xizmati va Bosh prokuratura huzuridagi departament tomonidan yo'l harakati xavfsizligi xodimlarini jalb etgan holda o'tkazilgan tezkor tadbirda mazkur shaxslar kelayotgan avtomashina Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida to'xtatildi. Tekshiruv davomida ulardan qalbaki 10100 AQSh dollari protsessual tarzda rasmiylashtirib olindi. Bu kabi holat Namangan viloyatida ham qayd etildi. Jumladan, Uychi tumanida yashovchi 1986-yilda tug'ilgan fuqaro Yangiqo'rg'on tumanida istiqomat qiluvchi 1985-yilda tug'ilgan sherigi bilan Namangan shahridagi aksiyadorlik tijorat banki xodimining ishonchiga kirib, o'zlarida mavjud bo'lgan katta miqdordagi qalbaki AQSh dollarini unga bankdagi detektor orqali tekshirib ko'rishini, agar qurilmadan o'tsa, ularni haqiqiysiga almashtirib berishini, evaziga har 1000 AQSh dollari uchun 200 AQSh dollardan berishlarini aytishadi. Davlat xavfsizlik xizmati va departamentning viloyat boshqarmalari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ikki qonunbuzar qalbaki 7050 AQSh dollarini almashtirish uchun bank xodimiga bergan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Ta'kidlash lozimki, har ikki holatdagi qalbaki dollarlar 50 dollarlik kupyuralardan iborat bo'lib, ular xorijdan kontraband yo'l bilan mamlakatimizga olib kirilgan. Hozirda ushbu fuqarolarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishlari doirasida soxta xorijiy valyutalarning kelib chiqish manbalari va ularning respublikamizga olib kirilishiga aloqador bo'lgan shaxslarni aniqlash bo'yicha ham zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda.